Assalamu alaykum hörmətli ustozlar. Kitap anlaşını və kitap oxuşunu yaxşı görən söyümlük dostlar. Muş vaxtınlar xeyirlik bolsun. Erkin Sızıq yazmaları 7-ci qism turmuşun mühim savatları və savaqları degan kitabımızın aldığa qarab məğlub buluş degan qismini oxub berimiz. Kitap yazğıcı doktor Erkin Sızıq. Ağızda İstanbuldan Leyla. Kitap oxulğan gün 2018 yılı 18 oktyabr payshanba. Aldığı qarab məğlub buluş 2016 yılı 5 ayının 12 günü. Ballarımızga muvaffaqiyetlik buluşni öğütişinin en yaxşı usulü ularga məğlub buluşni öğütiş. Eğer biz tunji qetim sinishimizda özümüz isteyen narsiga erishishni muvaffaqiyat, qolgan ahvollarni bo'lsa mag'lubiyat deb hisoblayotganmiz. Biz hammamizning mag'lub bo'lgan vaqtimiz muvaffaqiyat qozongan vaqtimizdan jiq ko'p bo'ladi. Qattiq tirishib mag'lub bo'lish asosida yuqoriga o'rlagan kishilar ko'proq va yuqoriroq darajada muvaffaqiyat qozondi. Buning sababi ular mag'lubiyatlar orqali texmo aqlliq va texmo chidamchan bo'ladi. Birinchi rasm sizni shuni tushuntirdiki, hech kim hamma ishni qila olmaydi. Ammo har bir odam ma'lum ishlarni qila oladi. Siz o'zingiz qila olgan ishlarni qilib o'tamsiz? Dünya her bir adamның öz rolini jari qildirishiga muhtoj. Mag'lubiyat asosida muvaffaqiyatli bo'lgan Amerikalik 2 nafar ulug' kashfiyotchilar bor. Ularning biri to'rdoshlarga nihoyatda tunishiq bo'lgan Thomas Edison bo'lib, yana biri bo'lsa 1920-yildan 1947-yillari General Motors shirkati tadqiqot bo'limining boshlig'i bo'lgan Charles Kettering. Edison davomliq muvaffaqiyat yo'lida mag'lub bo'ldim deydi. U har qatim bir yangi narsani sinagan narsani ishlamasa, ishlamaydigan narsadan birini bayqab, ishlaydigan narsani tepishga bir qadam yaqinlashdim deb o'ylaydi. Kettering bo'lsa, oldiga qarab mag'lub bo'lishni davomliq tilga elib, xato qilingan har bir ishni praktika siniqi deb ataydi. Bu ikki zatning o'rtaq ortiqchiligi o'ngsizliklar va mag'lub bo'lgan tirishchanliklar ularning ijodkorligi va ularning ishonchini ojizlashtirmagan. Ularning nazarida bo'sish xarakterlik yangilik yaratishda kam bo'lib bo'lmaydigan strategiya qayta sinaq qilish bo'lib, ular mag'lub bo'lish degan qarashni zodila qabul qilmagan. Amerikadagi dunyoga dangliq IBM shirkatining qurg'uvchisi Thomas Watson hatto muvaffaqiyat qozonishning usuli mag'lub bo'lish nisbatini bir hassa o'stirdi degan. Albatta, biz mag'lub bo'lishni orzu qilmaymiz, ammo biz mag'lubiyatdan saqlana olmaymiz. Hamda muvofiq pozitsiya tutish orqali biz mag'lubiyatni o'zimizga foydali narsaga aylantira olamiz. Mag'lubiyatdan butunlay saqlanishning birdan-bir usuli xatardan va qiyin o'tganlardan o'zni qochirish bo'lib, unda qilish haqiqiy mag'lubiyatni keltirib chiqarish mumkin. Agar sinab baxmaydigansiz, sizga muvaffaqiyat qozonishning ehtimolligi 0 ga teng bo'ldi. Sizning nishoningiz biror narsaga erishish, biror ishni qilish yoki o'zingizning kishilik yoki kasbiy iqtidoringizni yaxshilash bo'lishi mumkin. Sizning nishoningizni nima bo'lishidan qat'iy nazar, muvaffaqiyat qozonish siri o'ng'ishliq bo'lmagan sezgirishlarni sizning oldingizni to'sib olgan bir yo'g'on toshdan siz yuqoriga o'rlaganda dastlab egizlaydigan palampay toshlarga aylantirishni o'rganib olishdan iborat. O'ngsizlikni foydaga aylantirish har bir odamdan mundaq 3 xil iqtidor bor bo'lishni talab qildi. Birinchi, ijobiy ko'z qarash tiklash, ikkinchi, ko'p aslash va uchinchi, o'ylanish va qat'iy davomlashtirish. Birinchi, kashfiyotchilardan o'gining. Biror mag'lubiyatga yo'liqqanda hargiz uni eng oxirgi bosqich deb o'ylamang. O'ngsizlik irodangizni bo'shatmasin yoki sizni qilayotgan ishingizdan voz kechgizmasin. Esingizda bo'lsinki, mag'lubiyat bir hodisa bo'lib, u hargizmi bir odam emas. Faqat o'zingizni bir mag'lub bo'lg'uchi hisoblamasangizda, siz qaytlab duch kelgan mag'lubiyatlar sizni hargizmi yenga olmaydi. Sizning burunqi ishlar ustida qanday tafakkur qilishingiz sizning buningdan keyingi tirishchanligingizning qanday bo'lishini belgilaydi.
U ham sizning irodangizni kuchaytiradi va ham irodangizni ojizlashtiradi. Ikkinchidan, burun erishgan tajriba savoqlarni isrof qilib etmang. Agar burunqi ishlardan tajriba savoq to'plamayotgansiz, burun yo'liqqan o'ngsizliklarni isrof qilib etasiz. O'zingizning burunqi ish harakatlari, pozitsiyalari va natijalarini qayta-qayta eslang va ular ustida qayta-qayta o'ylanib, ulardan tajriba savoq yakunlab, egillagan bilimlardan buningdan keyingi tirishchiliklar uchun yetakchi ideya sifatida foydalaning. Üçüncü, ahırgacha davamlashtiring. Qayta-qayta sinab bargansiri aqlana ish qildigan bo'lib ming. Shundaqla yuqoridagi ishlarni qilish jarayonida huzurlaning. O'zingizning turmushini va boshqalarning turmushini yaxshilash yo'lidagi biror o'zgarishni nishon qilib ko'rsatgan tirishchiligingizning hammasi siz yaratgan bir qimmatli to'hfa bo'lib hisoblandi. 9 dangliqning mag'lubiyat haqida aytganlari. Tövəndikisi Amerikadagi 9 nafar danglıq zatlarning Harvard va Stanford qatarlıq danglıq universitetlərdə sözləyən nutqlardan elingan söz üzündülər. Siz özünüz ən yaxşı görülən kəsbini tapmısınız bolmaydı. Bu xuddi siz özünüzün həqiqi muhabbət görünüzni tapqan bilan oxşaş. Siz xizmetiniz hayatınızın nəhayətli çoğ qismini egəllaydı. Şuna öz-özünüzni haqiqiy turda qanoatlantirishning birdan-bir usuli o'zingiz uchun eng ulug' hisoblangan ish bilan shug'ullanish. Qilgan ishingizni zo'r natijalarga erishtirishning birdan-bir usuli qilayotgan ishingizni haqiqiy turda yoqtirishdan iborat. Agar siz ashundaq ishni tepib textcha tep bulanmagan bo'lsangiz, uni izlashni davomlashtiring. Hamda uni topmoqchi to'xtab qolmang. Uni tapmaganligingizni siz o'zingiz belgilay olasiz. Ko'ngilga tava ishlarning hammasi ana shundaq bo'ldi. Steven Jobs 2005-yil. Siz ba'zida do'ttiq qilsiz, ba'zida ota-onangizni ansirtsiz. Men shundaq qilgan. Siz o'z tanlashlaringizdan gumonlansiz. Siz o'zingizning ijobiy ijtimoiy munosabatlardan, xizmatingizdan va o'zingiz yashayotgan makon va o'zingiz o'qiyotgan universitetdagi do'stlaringizdan gumonlansiz. Mening demoqchi bo'lganim yuqoridagidek ishlarga hayron qolmasligingiz kerak. Ularning hammasi normal ahvollar. Lira Glass 2012-yil. Siz hayotingizning ma'lum bosqichida mag'lub bo'lsiz. Siz o'ngishsizlikqa uchraysiz. O'zingizni o'ngishsizlantira olasiz. Buningda hech qanday shak yo'q. Uni qabul qiling. Agar siz mag'lub bo'lmaydigansiz, u sizning textcha bir ishni qilishni sinab boqmaganligingizni ko'rsatadi. Mag'lub bo'lish ba'zida o'zingizning qayerga qarab ketayotganligini bayqashning eng yaxshi usuli bo'lib qoladi. Denzel Washington 2011-yil. Siz o'ngsizliklarga uchrash orqali texmo aqlliq va texmo kuchli bo'lsiz. Siz ashundaq jarayonlar orqali erishgan bilimlar bilan keyingi hayotingizda sapdan tushib qolmaslikni bir xil kapolatga ega qilsiz. O'ngsizliklarning siniqidan o'tkazmay turib, siz o'zingizni yoki o'zingizning ijtimoiy munosabatlaringizning kuchli ojizligini haqiqiy turda tushuna olmaysiz. Ashundaq bilimlar siz uchun bebaho sovg'at bo'lib hisoblandi. G.K. Rowling 2008-yil. Mag'lubiyat deydigan narsa mavjud emas. Mag'lubiyat bizni boshqa bir yo'lnishga boshlaydigan narsa bo'lib, u hayotning bir qismi. Har bir xatolikdan bilim eling. Ondan siz uchun keyingi to'g'ri yo'lnishning qaysi ekanligini oydinlashtirib oling. Oprah Winfrey 2013-yil. Bizning mag'lubiyatimiz o'zimizga ideologiyani shakllantirib, bizning eng oxirida qanday odam bo'lib chiqishimizni hamda o'zimizning boshqalardan qanday farqlanadiganligimizni belgilaydi. Mag'lubiyatni qabul qilish oson ish emas. Ammo siz uni qabul qilib, uni to'g'ri bir taraf qildigansiz, siz mag'lubiyat deb hisoblanadigan narsa o'zini yangidan bayqashdagi yadroliq narsaga aylandi. Conan O'Brien 2011-yil. Siz dunyoni o'z o'lchimlaringizga bo'yicha yaxshilashga urinib beqing. U bir oson ish emas. Men bilan o'xshash davrning kishilari
sizga bir qism ishlarni qilg'ili bo'lmaydi deydi. Buningga ideviy tayyorlik qilib qo'ying. U ishlarni mening yeshimdagi kishilar haqiqatan qila olmaydi. Shunlashqa ularning nazarida ular qilg'ili bo'lmaydigan ishlar. Ammo sizlarning vazifanglar bizning deganimizning xato ekanligini isbotlash. Stephen Colbert 2015-yil. O ishlarni siz yolg'iz qila olmaysiz. Buningdan keyin hayotingizni yashab menish jarayonida boshqalar bilan hamkorlashishga har vaqt tayyor turing. Ko'pincha vaqtlarda boshqalar sizdan va boshqalarning ideyalari sizninkidan yaxshiroq bo'lib chiqadi. Sizga jang e'lon qilgan va sizga madad ato qilgan bir guruh odamlarni tepib ko'plagan vaqtingizni shular bilan o'tkazing. Shunday qilish orqali siz o'z hayotingizni o'zgartira olasiz. Amy Poehler 2011-yil. Mening dadam bir danlıq komediya artisti bo'la oladi, ammo u o'zining shunday qila oladiganiga ishonmagan. Shunga u osonroq yo'lni tanlab bir buxgalter bo'lgan. Men 12 yoshga kirganda dadam ishdan bo'shatildi. Shuning bilan biz oila bo'yicha bir oila kishilari qo'limizdan kelgan ishlarning hammasini qilib hayotimizni saqlashga majbur bo'ldik. Men dadamning ahvolidan nurg'ulg'an qimmatli bilimlarga ega bo'ldim. Ularning birisi, siz o'zingiz orzu qilmaydigan bir ish bilan shug'ullangandimi mag'lub bo'lib qolasiz. Shunlashqa siz o'zingiz eng yaxshi ko'rgan ishlarni tavakkulchilik qilib sinab beqing. Jim Gray 2014-yil.